قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى مدى سربس علم ابن قيم رحمه الله كتاب الصلاة كتاب لها نقش تدوامي تامس إن مخفف لر يتعدى مخففون بلر كم لر إن لا توش لر يعني سلر Rasulullohning uzun o'qishdagi sunnatini ushlab oldinglar. Biz bo'lsa qisqa qilishda va yengillatishda sizlardan ko'ra biz baxtliroqmiz, ya'ni biz nasibadorroqmiz. Nima uchun? Bunda hadislar ko'p va sahih bunda. Ya'ni yengil o'qiganliklari. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qisqa qilishga va yengillatishga buyurganlar va uzun o'quvchilarga g'azab qilganliklari, qattiq g'azab qilganliklari kelgan. Va ularga mavize qilganlar va ularni munaffirlar deb ismlaganlari kelgan. Munaffir degani inna fikum munaffirin deganlar. Ya'ni sizlarda bezituvchilar bor degan. Munaffirlar degani ibodatdan odamlarni qochiruvchilar. Hop, Abu Musodan rivoyat qilinadi, bir odam aytdiki, Allohga qasamki, ey Rasululloh, men palonchi namozni deb palonchi sababidan bomdod namozidan kechga qolib ketaman, bora olmayman dedi. Ya'ni mimma yutilu bina, juda uzun qo'yganligidan bomdod namoziga chiqmayman dedi bu odam. Buni o'sha chiqmayman deb ham tushunadi Shayx Abusoq Hafizahulloh. Ataakhir degani bomdod namozini juda uzun o'qiganligidan bugun ham uzun o'qiydi deb borsangiz bir kun tugatgan bo'ladi. Yetishmay qolaman degani. Oldinroq borsangiz cho'zadi. Keyinroq borsangiz o'qib bo'lgan bo'ladi bir xil kuni. Ya'ni mana shunday qilib qolib ketaman namozdan. Deb ham tushunsa bo'ladi deb aytgandilar. Allohu alam. Lekin ataakhir degani o'zi namozga chiqmay qo'yaman degan ma'nosi ham chiqadi. Ya'ni ba'zilarda la ataakhir degan u tahrif, ya'ni la ataakhir bu. Namozga chiqmay qo'yaman, cho'zvaravergandan yoki o'sha shayx aytganlarida tushunsa mumkin, ya'ni kechikib qolaman, yetishmay qolaman degan ma'noda. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mavizalarida mana shu kuni g'azablanganchalik g'azablanganligini ko'rmadim degan. Aytdilarki, ey odamlar, sizlarda ishlaringda bezituvchilar bor. Bezdiruvchilar deymizmi? Namozdan, ya'ni ibodatdan qochiruvchi, dindan odamlar sovutuvchilar bor. Sizlarda qaysilaring agar odamlarga imom o'tayotgan bo'lsa qisqa o'qisin. Chunki odamlarda ichida zaiflari bor, yosh kattalari bor va hojati bor, ya'ni ishi bor odamlar bor. Ya'ni tezroq o'qib chiqib ketishni xohlab turganlar bor, ishga boradiganlar bor. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Buxoriyning rivoyatida keladi fa inna fihimul marid, odamlarning ichida kasali bor va zaifi bor va hojatmandlari bor, hojat ishi borlari bor deganlar. Abu Hurayradan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar, agarda sizlarning birortalaring imom o'tsa, yengil o'qisin. Chunki odamlarning ichida yosh kichik, yosh kattasi va zaiflari bor, kasallari bor. Agar u yolg'iz o'zi o'qiyotgan bo'lsa, xohlaganicha o'qiversin dedilar. Ana unda cho'zaversin. Bizda bo'lsa aksincha, imom o'tsa cho'zadi, o'ziga qolsa tez-tez o'qib tashlaydi. Buxoriy Muslim buni rivoyat qilgan, lafz Muslimniki. Usmon ibn Abil As Saqafi aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga aytgan ekanlar, sen qavminga imom o'tib bergin. Shunda aytdiki, qultu ya Rasululloh inni ajidu fi nafsi shay'an. Men ichimda bir nimadir bo'lyapti degan. Qola udnuhu, bu yoqqa ketdi deganlar va oldilariga o'tqizdilar. Keyin kaftlarini ko'ksimga qo'ydi, ikkita ko'kragimni o'rtasiga kaftlarini qo'ydilar. Keyin aytdilarki, tahawwal fa wada'aha fi dhahri, aylandidilar. Ya'ni bunday ko'kragimga qo'lini qo'yib turdilarda, keyin aylandidilar. Bu yoqqa aylandim, keyin orqamga ham ikkita kaftlarini o'rtasini nima qildi? Orqamga ham qo'ydilar, ya'ni favada'aha fi zohri bayna kiffatayya, ikkita yelkamni o'rtasiga qo'llarini qo'ydilar orqamga. Ketdilarki, qavminga imom o'tgan, sizlardan kimki bir qavmga imom o'tsa, yengil o'qsin, chunki ularda ichida yosh kattasi bor va ularda ichida kasali bor va ularda ichida zaiflari bor
ularni ichida ishi borlari bor, agar bitta o'zi o'qiyotgan bo'lsa unda xohlaganicha o'qiversin dedilar. Imom Muslim rivoyati va boshqa rivoyatda agar sen bir qavmga imom o'tsang ularga namozni yengil o'qigin deganlar. Va Anas ibn Malik aytadilarki Nabiy sallallohu alayhi vasallam namozni qisqa o'qirdilar va komil qilardilar. Biz uni kechagi darsimizda ko'p sharhladik. Namozni qisqa o'qirdilar va komil qilardilar degani, qisqa o'qirish nimaga? Qiroatga, komil qilish qolgan rukunlariga. Va bir lafzda yujiz va yutim deb kelgan, ya'ni qisqa qilardilar, tamomiy qilardilar deb kelgan, muttafaqun alayhi. Va yana Anas aytadilarki, men Rasulullohni namozlaridan ko'ra yengilroq va Rasulullohni namozdan ko'ra tamomiyroq birorta imomni orqasida namoz o'qimaganman degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yosh bolani yig'isini eshitardilarda namozni yengil qilardilar. Onasi nima fitnalanib qolishdan qo'rqib, ya'ni fitnalanish degani onasini xayoli bo'linib ketishidan qo'rqib, o'shanga rahmlari kelib qisqa o'qirdilar degan. Bu muttafaqun alayhi hadisi va bu siyoq Buxoriyniki. Usmon ibn Abil Asdan rivoyat qilinadi, u kishi aytadilarki, "Ey Rasululloh, meni qavmimga imom qilib qo'ying dedim." deydilar. Rasululloh aytdilarki, "Sen ularning imomisan." Demak, bu odam imom qilib qo'ying deganligi o'shanga loyiq bo'lgan, loyiq bo'lgan. Rasululloh ham o'shani ravo ko'rganlar shuni. Buni o'zini faqatgina taklifi bilan qilgan deyilmaydi bunday narsalarda. Rasululloh uni bilgan, agarda loyiq bo'lmaganda edi, o'zi qo'ymasdilar Rasululloh uni. Rasululloh kimni qaysi mansabga qo'ygan bo'lsa, o'sha odam o'sha joyga aynan loyiq bo'lgan. Adashib bir joyga qo'yib qo'ygan emaslar Rasululloh birovni. Noto'g'ri joyga qo'yib qo'ygan emaslar. Sen ularda imomisan, sen ularda eng zaifiga rioya qilgin dedilar. Faqtadi bi adafihim. Ya'ni odamlarda haligi bir narsani ham bir ishga yaraydimi yo'qmi qaramoqchi bo'lsangiz, eng nozik joyiga qaraysiz-ku, bir orqonni ham nozik joyiga qaraysiz. Bir cho'pni bir joyga, masalan, bir bolarni bir joyga qo'ymoqchi bo'lsangiz, ko'taradimi yo'qmi yukni o'sha zaif joyga. Qavm ham xuddi shunday. Eng rioya qilganda kichik zaifiga qara va azoni uchun xizmat haqi olmaydigan muazzinni sen o'zingga olgin deganlar. Muazzin olgin. Ya'ni muazzinning sifati qanaqa bo'lsin? Azoni uchun xizmat haqi olmaydigan. Mana bu ham ya'ni azonda fi sabilillah aytish kerakligi chiqadi. Keyin mutaxir ulamolar muazzin va imomlarga oylik belgilash, mudarrislarga oylik belgilash, baytul molda ularga maosh belgilab berish haqida nimalar bo'lganki, odamlar bu narsalarni qilmay tirikchilik bilan bo'lib ketganligi uchun, o'sha yerda muqayyad bo'lib kimdir o'tirib boshqa narsalardan qolib ketganligi uchun baytul moldan unga bir maosh ajratib berishni o'ylaganlar keyin. Lekin asli o'zi bu ishlar nima? Asl o'zi fi sabilillah qilish kerak bo'lgan narsalar, azon, imomlik, mudarrislik, da'vat, bu ishlar hammasi Alloh uchun bo'lish kerak. Imom Ahmad va ahli sunnadan rivoyat qiladi va Abu Davud sunanida rivoyat qilgan Jurayriyni hadisidan, u kishi Sa'diydan, Sa'di otasi yoki amakisidan rivoyat qilib aytadilar, Ramaqtu Nabiy sallallohu alayhi vasallam fi salatihi. U kishi aytadilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozlarida Rasulullohni kuzatdim. Fakana yatamakkanu fi ruku'ihi va sujudihi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ruku sajdalarida, ya'ni bemalol bo'lardilar, to subhanallohi va bihamdihi deb 3 marta aytadigan darajada xotirjam turardilar degan. Ya'ni mana bu yerda hozir subhanallohi va bihamdihi deb 3 marta aytadigan darajada to'xtab turardilar degani rukuda. Imom Ahmad buni Musnadda keltirgan va Abu Davud Sunanida keltirgan Ibn Vahbni hadisdan o'sha aytadilarki, Akhbarani Said ibn Abdurrahman ibn Abi al-Amiya anna Sahl ibn Abi Umama tahaddathahu. Bu kishi Sahl ibn Abi Umama kishiga aytib bergan ekanki, u kishi va otalari Anas ibn Malikni oldilariga Madinada paytlarida kirgan ekan. Va Anas aytdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytardilar, la tushaddidu ala anfusikum. Sizlar o'zlaringa o'zlaring qiyin qilib yormanglar, qattiq olmanglarki sizlarga qattiq qilib qo'yiladi. Bir qavm o'zlariga o'zlari qattiq ovaluvdi, Alloh taolo ularga qattiq qildi deb o'tgan ummatlarda aytayapti. Mana qaranglar, ularni qoldiqlari mana nimalarda, ibodatxonalarda, diyoratlar, savomiylar, o'sha ularni ibodatxonalari, ibodat qiladigan o'sha xilvatxonalarida mana joylari turibdi bu qoldiqlari.
va rohbadiyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim oyatini o'qidilar. Biz ularga hech qanday shariat qilmagan, ularga majburiyat qilmagan rahboniyatni ular o'zlariga bid'at qilib olishdi. Mana bu narsa ya'ni Abu Dovuddan Lu'lu'ini rivoyatida kelgan. Ya'ni bir yerda hozir qissada hissa nima? Qattiq olmanglar, yengillatinglar degan narsa, mo'z gaplari shu. Yani Anasni gaplari shu. Ya'ni yengil oylar degan joyda Rasulullohning so'zlari. Ibn Dasani Anasdan bo'lgan hadis rivoyatida keladi, Nahuda xala va abuhu u kishi va uning otasi Anas ibn Malikdan oldiga Madinada kirgan. Umar ibn Abdulaziz xilofat davrida bo'lgan ekan bu. U kishi Madinada bo'lgan. Madinani amiri edi o'shanda. Qarasalar u kishi yengil namoz o'qiyapti ekan. Go'yoki u bir musofirni namozda o'qiyapti yoki shunga yaqin. Salom bergandan keyin aytdiki, Alloh sizni rahim qilsin. Araayta hadi solahiyal maktuba am shay'un tanaffalta bih? Sizni o'qigan namozingiz bu farzmi yoki nafil o'qidingizmi dedik. Aytdilarki, bu farz dedi. Bu Rasulullohning namozi. Rasululloh aytardilar, la tushaddidu ala anfusikum, o'zlaringa o'zlaring qattiq olmanglar. Kislarga qattiq qilib qo'yiladi. Bir qavm o'zlariga o'zlari qattiq oluvdi, ularga qattiq qilib qo'yildi. Mana ularni xilvatxonalarda, ibodatxonalardagi qoldiqlari turibdi hali ham. Va rohbaniyatan ibtada'uha, ular biz ularga majbur qilib yuklamagan rohbaniyatni ular o'zlaricha o'zlari bid'at qilib chiqarib oldi degan oyatni o'qidilar. Keyin summa qada minal g'od ittas kuni yana bordi. Aytdiki, ala tarkab yuring dedi, bir ulovga minib boraylikchi, yana bir vanata ber, bir nima qilamiz, aylanib chiqamiz, ibrat olamiz deb haligi ibodatxonalari bor deyildi-ku, qoldiqlari turibdi deganda, bir yuraylikchi, qayda bor ekan shular dedik. Naam farakibu jami'an, hammalari ulovga minib borsalar, fa iza bidiyarin badin bada ahluha, bidiyarin bada ahluha, bir diyorni oldidan o'tib qoldi, ahli ketgan, ya'ni halaka ahluha deganday, vanqadav va fanav, ular tugab bitib ketgan, ya'ni xoviyatan ala urushiha, uylar tepasi pastga qulab yotibdi. Ya'ni odamni xoviyatan ala urushiha degani, uyda yashalmay turib-turib keyin uyni tomi tushib ketadi-ku, o'sha tomlari uyni ustiga tushib yotibdi degan, qulab yotibdi. Qala atarifu hadi diyar, aytdilarki, bu diyorlarni bilasanmi dedi. Qala ma arafani biha va bi ahliha, men qanday ham yaxshi bilaman uni va ahlini bilaman. Ular hasad va ko'rolmaslik va dushmanchilik ularni halok qilgan diyorlar ahli bular. Ya'ni bu odamlar, bu yerda yashagan odamlar, bularni hasad va zulm, bir-biriga qiladigan zulm halok qilgan odamlar edi. Hasad yaxshiliklarni nurini o'chirib qo'yadi. Zulm bo'lsa buni isbotlab beradi yoki yolg'onchiga chiqaradi. Ya'ni avval hasad bo'ladi-da, keyin bag'iga o'tadi odam. Yomon hasad qilib-qilib, keyin o'shanga dushmanchilik qiladi. Va ko'z zino qiladi, qo'l va oyoq va jasadlar va tillar zino qiladi. Avrat bo'lsa buni hammasini tasdiqlaydi yoki yolg'onchiga chiqaradi. Ya'ni tasdiqlaydi degani zino kabir, katta zinoni yoqib beradi yoki bo'lmasa o'sha farz zinosi bo'lmasa zino degan narsa bo'lmaydida, zino sog'ir, ya'ni gunoh kabi sog'iralardan bo'lib qoladi degani. O'sha haqiqiy zino deganda o'sha farz zinosi tushuniladi. Ammo Sahl ibn Abi Umama faqat vasaqahu, uni Yahya ibn Ma'in va boshqalar uni ishonchli odam deyishgan va Muslim undan rivoyat qilganlar, ya'ni u kishidan hadis rivoyat qilgan Muslim. Ammo Ibn Abi Amiya bo'lsa, bu kishi Bayti Maqdis ahlidan. Va huwa wa in juhilat haluhu, agar holati majhul bo'lsa ham Abu Davud u kishidan rivoyat qilgan va u kishi haqida sukut qilgan Abu Davud. Bu narsa dalolat qiladiki, Abu Davudda u odam hasan, ya'ni buni rivoyati hasan, ya'ni maqbul degani. Chunki Abu Davud aytgan nimalari borda, va masakattu anhu fa huwa solihun lil amal deb. Nimaga innamagan bo'lsam, u amalga yaroqli. Ya'ni Abu Davudni ahli Makkaga yozgan nimalari bor, xatlari, marosili Abu Davud ila ahli Makka deb. O'shanda o'sha o'zlarini sunanlari haqida ta'rif berganlar, men mana bunday qildim, bunday qildim deb usullarini bayon qilganlar. O'shanda aytganlari bor, va ma fihi dafun shadidun bayantuhu, agar juda zaif, qattiq zaiflik bo'lsa bayon qildim degan. Va ma sakattu anhu fa huwa solihun lil amal, nimagaki indamay ketgan bo'lsam u solihun lil amal,
ya'ni amal qilsa bo'ladi. Shuning uchun Abu Dovuddagi rivoyat sunanida kelgan narsada Abu Dovud indamay ketgan bo'lsa, bilingki bu solihun lil amal degan. Va shunchilar aytiladi, ravohu Abu Dovud va sakata anhu deb. Yoki sakata alayhi deb keladi, Abu Dovud uni rivoyat qilib indamay ketgan degan. Indamay ketdi degani, demak maqbul degani. Qalu hada yadul, ya'ni aytganki, bu dalolat qiladiki Anas namozni o'zgartirishdan inkor qilgan narsalari imomlarni uni juda ham cho'zib yuborganliklari. Va illa agar unday demayotgan bo'lsak, Anasda hadislari bir-biriga teskari kelib qoladi. Shuning uchun ham valihada jama'a baynal ijazi val itmam, qisqa qilish va tamomiy qilishni o'rtasini nima qildi? Jamladi Anas. Ya'ni juda ham imomlar cho'zib yuborsa ham buni inkor qilgan ularda namozdek bo'lmagan Rasulullohniki deyildi-ku. Ya'ni ular deganda, demak ular juda ham cho'zib yuborgan, qiroatda juda ham cho'zib yuborgan, ruku sajdalarini qisqa qilgan. Mana bu narsa ikkosi ham inkor qilingan. O'ta cho'zib yuborishi ham qolgan rukunlarini qisqa qilib yuborishi inkor qilingan. Va qawluhu ma sallaytu wara'a imamin akhaffa salatan wala atamma min Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Anasni gaplari, men Rasulullohdan ko'ra namozi tamomiyroq va yengilroq imomni orqasidan hech ham namoz o'qimaganman deganlari, bu uzun qivorishda inkor qilishda juda ochiq gap bu. Ya'ni ochiqdan ochiq kelyaptiki, Anasni inkori nimaga bo'lgan? Uzun qivorishga. Va qajahada mufassiron an Anas nafsihi. Bu Anasni o'zidan ham bu tafsir qilinib keldi. Ya'ni bu degani uzun qilishdan inkori o'sha qiroatni uzun qivorish. Tushunarlimi? Ya'ni qisqa qilish deganda qiroatni qisqaroq qilish, tamomiy qilish deganda qolgan arkonlarni tamomiy qilish. Va Nasoiy rivoyat qilgan Attof ibn Xoliddan, u kishi Zayd ibn Aslamdan aytadilarki, biz Anas ibn Malikni oldilariga kirdik. Shunda Anas aytdilarki, namoz o'qidilaringmi dedilar. Ha dedik. Shunda aytdiki, ey Xorija, menga torat suv olib kelgin dedilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni namozlariga mana shu imomlaringdan ko'ra namoziga o'xshovchiroq kishini ko'rmadim dedilar. Ya'ni men sizlarni imomlaringdan ko'ra Rasulullohni namoziga o'xshovchiroq imomni ko'rmadim dedilar. Qola Zaydun, Zayd aytadiki, Umar ibn Abdulaziz ruku va sujudlarni to'la qilib o'qirdilar va qiyom va qu'udlarni yengil qilardilar degan. Mana bu hadisun sahih degani. Hadisun sahih. Ya'ni xulosa shu bo'lyaptiki, namozni qiroatini nima qilish, imom qisqaroq qilish, ammo qolganlarni ruku sujudlarni to'la qilish. Mana buni Imron ibn Husayn ochiq aytgan, lamma solla xalfa Ali Basrada Ali roziyallohu anhuni orqalarida namoz o'qigan paytda Imron aytadiki, menga mana bu kishi Rasulullohni namozlarini eslatib yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozlari o'rtacha edi. Qiyom va qu'udlarni yengil qilardilar, yengil qilardilar, ruku sujudlarni uzun qilardilar degan. Bu ham sahih hadis. Ya'ni bular hammasi o'sha bir-birini quvvatlab kelyapti, qarang. Sahihayinda keladi, Jabir ibn Abdullohdan Nabiy sallallohu alayhi vasallam muazga xufton namozida qavmiga juda uzun o'qib yuborganlari uchun sen fitnachimisan dedilar, yoki sen fitna qil fitnalanganmisan, afatinun anta, fitna birovlarni fitna qiluvchimisan yoki fitnalanganmisan deb 3 marta aytdilar. Ularga sabih ismi robbikal a'lani va shamsi va duhahani va layli iza yaghshani o'qsang bo'lmaydimi? Chunki seni orqangda yosh kattalar bor, zaiflar bor va ishi bor odamlar bor dedilar. Va bu ochiq dalil, mana bu ham yengillatishga nima? Ochiq dalil va nas bo'lyaptiki, va shamsi va duhaha va layli iza yaghshani o'qsang bo'lmaydimi deganliklari. Muaz ibn Abdullah al-Juhaniydan rivoyat qilinadi, bir odam Juhayna qabilasidan bir kishi aytib bergan ekanki, annahu sami'a an-nabiyya sallallohu alayhi vasallam yaqro fi subhi. U kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni subhda idza zulzilatil ardu surasini o'qitganliklarini eshitib, ikkala nima rakatida ham, ya'ni ikkala rakatida ham shu idza zulzilani o'qigan ekanlar. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, bilmay qoldim, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unutib qo'ydilarmi yoki buni qasddan o'qidilarmi bilmayman. Ya'ni ikkala rakatda ham bitta surani qayta-qayta o'qiganliklarini aytyaptida. Endi albatta atay qilgan bo'ladi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni namozida turgan holatlaridagi holati endi ta'lim uchun bo'ladi deb o'ylaymiz birinchi o'rinda. Ya'ni bu degani joiz. Bitta surani ikki marta o'qisa
ba'zilar makruh deydida, hech qanaqa makruh bo'ladi bu? Rasululloh o'qiyaptilar va yana Qur'on bo'lsa u nimaga makruh bo'ladi deymiz. Rawahu Abu Daud, Sahih Muslimda rivoyat keladi Amr ibn Hurayisdan, u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamni bomdod namozida vallayli ida as'asni o'qiyotganliklarini eshitdim degan. Uqbat ibn Amirdan rivoyat qilinadi, aytadilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tuyasini yetalab yurardim degan. Ya'ni Rasululloh tuyadalar, bu kishi tuyani yetalab ketyapti oldindan. Shunda menga aytdiki, senga uni misli hech o'qilmagan ikkita surani o'rgataymi dedilar. Ha, o'rgating Rasululloh dedim. Shunda qul a'udhu bi robbin nas va qul a'udhu bi robbil falaqni o'rgatdilar menga. Keyin bular bilan ko'p ajablanganligimni ko'rmadilar. Ya'ni falam yarani ujibtu bihima, ya'ni juda ham ajablanganligimni ko'rmadilar. Falamma nazala li subhi qara'a bihima, bomdodni o'qishga tushgan paytlarda shularni o'qidilar. Keyin aytdilarki, kayfa ro'ayta ya uqba, endi nima deb o'ylaysan ey uqba dedilar. Ya'ni bomdodga shuni o'qiyaptilar. Lekin bu qayerda bu? Tuyasini yetalab ketayotgandim degani? Safarda bo'lganda bu. Rasulullohni qisqa o'qigan vattinini o'qidilar, izazuzlarni o'qidilar, mana bularni o'qidilar degani ko'pincha safarda bo'lgan. Hador paytida ko'pincha Rasulullohni ishlari hador paytida uzunroq o'qiganlar. Ammo mana bu hozir tuyani o'qib ketyapti, keyin subhda o'qishga tushganda degani o'z-o'zidan safarda ketayotgan holat tushuniladi. Va bir lafsa kelgan ala u'allimuka khayra surataini quriata, men o'qilingan ikkita eng yaxshi ikkita surani o'rgataymi dedilar. Ha ey Rasululloh, o'rgating deganimda aytdilarki, qul a'udhu bi robbil falaq, qul a'udhu bi robbin nas dedilar. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam to'xtagan paytlarida bomdod namoziga shularni o'qidilar. Aytdilarki, nima deb o'ylaysan ey uqba dedilar. Qanday endi fazlini nima deb o'ylaysan? Qara shunchalikki, mana bomdod namozini 2 rakatiga mana shularni o'qidim degani bo'lsa kerak-da bu, Alloh alam. Va Musnad Imom Ahmadda kelgan Sunan Nasoiyda Ammar ibn Yasirning hadisi, u kishi namoz o'qidilar va namozni qisqa qildilar. U kishiga inkor qilindi, qisqa qilib qo'ydingiz deganda aytdilarki, men ruku sujudlarni to'la qilmadimmi dedilar. Ular aytishdiki, yo'q, to'la qildingiz dedi. Aytdiki, men unda bir duoni duo qildim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha duolar bilan duo qilardilar. Allohumma bi ilmikal g'ayba va qudratika alal xalq. Ey Allohim, seni g'oyibni bilishing bilan so'rayman va xalqqa o'zing qudrating, qodir bo'lishliging bilan so'raymanki, meni modomiki menga hayot yaxshi bo'layotgan bo'lsa, menga hayot bergin. Agar o'lim men uchun yaxshi bo'layotgan bo'lsa, o'zing meni o'ldirgin, jonimni olgin. Va g'oyib holatda ham, shahodatda ham, ya'ni hech kim ko'rmay turgan paytda ham va ko'rib turgan paytda ham sendan qo'rqishni nasib qilgan, men shuni so'rayman. Va g'azablangan holatda ham, rozi bo'lgan holatda ham haq kalimasini gapirishni so'rayman. Va kambag'alchilikda ham, boylikda ham tejamkor bo'lishni va sening yuzingga qarash lazzatini va senga yo'liqish ishtiyoqini so'rayman va seni noming bilan zarar beruvchi zararlardan va adashtiruvchi fitnalardan panoh tilayman. Ey Allohim, bizni iymon ziynati bilan ziynatlagin va bizni hidoyatdagi hidoyatlovchilardan qilgin. Ya'ni o'zi hidoyatli, boshqalarni hidoyatlaydigan kishilardan qilgin. Shuncha duoni o'qibdilar ham, yana qisqa qilding deyapti bular endi buyoqdagilar. A? Shunaq bo'lsa kerak-da, Alloh alam. O'zi duoni o'rnida tashahhudda-da bu. Duoni o'rnida tashahhudda. Qalu fa ayna hadhihi al-hadis. Bu hadislar endi aytishganki, uzun hadislarni oldida sahihligi va ko'pligi va ochiqligi qayerda? Ya'ni qaysi ko'p deyshti? Qalu deb kim aytayapti buni? Muhaffiflar, ya'ni qisqa qiluvchilar aytayaptiki, uzun hadislar qayerda-yu, mana bular qayerda? Ham ko'p, ham sahih, ham ochiq, sarih juda ham. Qisqa-qisqa qo'yganliklari. Mana shu paytda demak, bularni bu hadislarni shunday tushunishimiz kerakki, bu nima paytda? Annaha kanat fi avvalil islom, islomni boshida bo'lgan. Keyin u paytda namoz o'quvchilar kam bo'lgan. Bular ko'paygandan keyin va islomni sharafi nimasi tarqalgandan keyin intasarat rifatul islom. Rafaqatul islom deb ham kelgan ekan u. Ya'ni islomni ishi, ya'ni islomni obro'si ko'tarildi deganday, sharafi, ya'ni hamma joyga ovozasi
ko'tarilib tarqalgandan keyin shariat taxfif, yengillatish shariat bo'ldi va o'sha yengillatishga buyurdi, chunki bu odamlarni qabul qilishiga sabab bo'ladi va ibodatni yaxshi ko'rishga sabab bo'ladi. Ha, deb uzun qilaversa odamlar nima qoladi, bezib qoladi va unga islomga rag'bat bilan kiradigan bo'ladi va undan namozga, ya'ni fiha degan namozga rag'bat bilan kirib ishtiyoq bilan chiqib ketayotgan bo'ladi, to'ymasdan chiqib ketayotgan bo'ladida. E, qutuldik deb chiqib ketish boshqa. Ba'zi masjidlarda ikkinchi adashib kirib qolgan ekan bir masjidga deb gapiradi bir xillar. O'shanday rag'bat bilan kirib ishtiyoq bilan chiqadigan bo'ladi va yana va yubadiru bihal waswas va yakhruju minha biishtiyaqin va yubadiru bihal waswas, ya'ni la yubadir deb kelgan ekan ba'zi nimalarda va yunadir deb ham kelgan, bu tahrif debdi. Fa innaha mata talat, ya'ni unga vasvas kelib qoladi degani, chunki bu odam qachonki namoz uzun bo'lsa unga namoz o'quvchiga vasvasa nima bo'ladi, egallab oladi. Keyin uni nimasi namozni uzun qilganligini savobi ajrini nuqsoniga teng kelmay qoladi. Ya'ni qaysi ko'p bo'lib ketadi, namozda uzun turib malollanib vasvaslanganimi yoki rohat qilib tez o'qib ketganimi? Xayoli bo'linmay tez o'qigani yaxshi bo'lib qoladi, o'tirib o'tirib cho'zib vasvasga berilib qolgandan ko'radi. Qolu va yana aytayaptiki ular kimlar? Muhaffiflar, namozni qisqa o'qish kerak deganlar aytadiki, qanday qilib turib Rasulullohga boshqa ayyimalar qiyos qilinadi? Ya'ni min mahabbati sahobati lahu, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kishini yaxshi ko'rishlari, orqasida turishlari, ovozlarini Qur'onni shundoq, ya'ni g'addan kama unzil, xuddi qanday nozil bo'lgan bo'lsa, ya'ni yangi paytda eshitishlari. G'addan degani o'zi o'rischada svejiy deydi-ku. O'sha o'zbekchasi nima bo'ladi? Ha? Barra holatida deganimi? Tarjimada shuni degan endi. Barra deb aytgan. Ya'ni yangi holatda deganida, Qur'onni xuddi nozil bo'lganda endi yangi holatda eshitishlariga bo'lgan qiziqishlari va shiddati rag'batil qawmi fi din va qavmni dinga qiziqish rag'batlari sahobalarda, qalblari Alloh taologa shunday bog'lanib turishlari va ibodatda qalblarini Allohga ajratib qo'yganlariga qanday qiyoslanadi? Shuning uchun aytdiki, ishlaringda nima qiluvchilar bor, bezituvchilar bor degan. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni namozining uzunligidan hech ham qochmasdilar. Ya'ni Rasulullohni orqasida turish boshqa, boshqa odamni orqasida turish boshqa deb bo'lib ham imom qiroati chataqroq bo'lsa boyagidek. فالذي كان يحصل للصحابه خلفه في الصلاه namozda sahobalarga hosil bo'layotgan narsa Rasulullohni orqasida turib bo'lgan narsa kana yahmiluhum ala an yaraw salatahu wa in talat ularni Rasulullohni namozlar qancha uzun bo'lmasin ular ko'rgan narsalariga undaydik xafifatan ala qulubihim va abdanihim ya'ni bu narsa qalblariga bir yengillik badanlariga bir yengillikni ularga ya'ni olib kelardi. Ya'ni ularga o'sha narsani ya'ni kasb qilib ko'p qayana ham qalblari yengillashib badanlariga yengillik bo'lardi. Fa innal imama yahmilul ma'mumina biqalbihi va xushu'ihi. Chunki imom o'zi ma'mumlarni o'zining qalbi bilan, xushu bilan, ovozi bilan, holati bilan ularni yana ham nima qiladi? Yahmiluhum degani ularni qiziqtiradi degandek-da, xuddi ularni odamlarni nima qiladi? Undab turadi, ibodatga undaydi. Ibodatga undaydi. Agar bu narsalarni hammasidan xoli bo'lsa, bu ma'mumlarga bu kal bo'ladi. Ya'ni bu bezituvchi narsa bo'ladi-da, bu imom kallan va siqolan alayhim degan ularga dard bo'ladi, u muammo bo'ladi, og'ir bo'ladi. Shuning uchun ham fal yuhaffif man min siqolihi alayhim ma amkanahu. Imkon qadar o'zini og'irligini kamaytirsin. Mana namozni ularga yomon ko'rsatib qo'ymaslik uchun. Ya'ni bo'lib ham ovozi ham xunuk bo'lsa, odamlar ham yomon ko'rib o'tirsa uni, masalan bir xil odamni imom o'tishini o'zi odamlar yomon ko'radi. O'shanaqa odam imom o'tmaslik kerak o'zi aslida. Mana bu ham munaffirlarga kiradi. Bilasizki, qavm sizni yomon ko'rami, o'tmang. Ya'ni har qancha olim bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham, odamlar yomon ko'rsa o'tmaslik kerak odam yerda. Chunki odamlar uni ibodati sahih bo'lishi uchun, bir berilib yaxshi namoz o'qish uchun bu narsa kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xavorijlarni ular dinga juda qattiq chuqur ketganliklari bilan mazammatlagan va ular ibodatda juda tashaddud qilib ibodatni qattiq o'rganliklarini yomonlagan ularni.
mana bu so'zlar bilan yahqiru ahadukum solatahu ma solatihim. Sizlarni bittalaring ularni namozini oldida o'zini namozini hechtima demay qo'yadi. Ro'zasi ularni ro'zasini oldida hech nima bo'lmay qoladi. Va muloyimlikni va rifqni, rifq ahlini, ya'ni yumshoq bo'lgan odamlarni maqtaganlar va Alloh taolo ularni yaxshi ko'radi deganlar va unga zo'rlik bilan, ya'ni qo'pol kishilarga bermagan narsalarni ularga yumshoq bo'lgan kishilarga beradi deganlar. Ya'ni yumshoq bo'lishda, yengil qilishda odam qabul topadi. Ya'ni ustozlar ham masalan shogirdlariga juda qattiq qo'l bo'laversa, qancha tartib qattiq bo'lsa, shuncha bezish bo'ladi. Iloji boricha o'sha odamdan qochishga harakat qiladi odamlar. Va qala la yushadda dini ahadun illa g'alabahu. Dinga kim agar qattiq tursa, din unga g'olib bo'ladi. Ya'ni baribir oxirigacha bajarilmaydi. O'zi bezib, o'zi vasvasa bo'lib bir narsa bo'lib ketadi. Shu kimni ko'ring, bir narsada qattiq turgan bo'lsa, o'sha narsada mag'lub bo'lgan. O'sha o'zi qattiq turgan joyidan inson mag'lub bo'ladi. Shuning uchun dinni tabiati shu, yengillatish. Va qala inna hada dina matin. Rasululloh aytganlarki, bu din juda qattiqdir. Fa awghilu fihi bi rifqin. Dinga yumshoqlik bilan yondashinglar deganlar. Ya'ni juda chuqur kirib ketib qolmanglar. Bu deganiki, dinni yuzaki qabul qilinglar degani emas bu, buni tushunish kerak buni. Ya'ni shariatda ruxsat joylarini olish kerak. Aytgan joylarda yengil-yengil bajarish kerak. Bu istu bil hanifiyati samha deganlar Rasululloh. Men juda ham qulay din bilan yuborildim deganlar. Fa dinu kulluhu fil iqtisod fi sabil va sunna. Dinni hammasi yo'lda ham sunnatda ham hammasi o'rtachalikdadir. Alloh taolo bandani amallarida davom etganini yaxshi ko'radi. Vassolatu al-qasdu hiya allati yumkinu al-mudawamatu alayha. Va o'rtacha namozda davom etish mumkin bo'ladi. Uzunlikda mujovazada emas, ya'ni dunal mutajawizati fit tul. Ya'ni uzunlikda o'tib ketishda emas, ya'ni uzun o'qigan odamda masalan bir xil masjidlarda imomlari uzun o'qish bilan mashhur bo'ladi. O'shani qavmiga qarasangiz, bir sanoqlik odamlar bo'ladi, 4-ta 5-ta borib odam namoz o'qiydi. Qolganlari bo'lsa, ham cho'zib yuboradi, ega bormaymiz deb. Qiziqqi bir tomoshaga borishim kerak 1-2 marta. Keyin shu bilan bo'ldi. Bir qaragandan keyin odamlar shu bilan beziydi. Odam tabiati shunday. Shuning uchun yengillatish, bu yengillatuvchilarning mazhabi bu. Endi inshaalloh keyingi nimalarda ularga nima deb ism qo'yapti? Niqim. Qolal mukammiluna lis-salat deb. Namozini mukammal o'quvchilar endi bunga rad berdi deb, namozni cho'zib o'quvchilarga mukammal o'quvchilar deb ism qo'ydilar. Inshaalloh uni ertaga eshitamiz. Allohu a'lam va sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad va alihi va sahbihi ajma'in va alhamdulillahi robbil alamin.